أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تورت خليفة وأمويلر تارخدن باشلغن درسمز Yazid ibn Muaviya rahimahulloh davriga kelib to'xtagan ekan. 60-64 hijriy yillar. U kishining tarjimai holi. U Yazid ibn Muaviya ibn Abi Sufyon, Sahr ibn Harb ibn Umayyadir. Mo'minlar amiri Abu Xolid Umaviy hijratning 25-yi yilida tug'ilgan. Otasidan keyin valiahd bo'lgan. Unga otasi hayotlik davrida xalifalik bilan bay'at berilgan. Otasining vafotidan keyin hijriy 60-yil Rajab oyining o'rtalarida bu ishni, ya'ni bay'atni ta'kidlab oldi. Uning xalifaligi to vafot qilgunicha, ya'ni hijriy 64-yil Rabiul Avval oyining 14-chi kunigacha davom etdi. Avvalgi g'azoti 49-yil hijriy Qustantiniyaga bo'lgan. Bir hadisi sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Qaysarning shahriga g'azot qiladigan avvalgi askar mag'firat qilingandir. Buxoriy rivoyati. U otasi Muaviya roziyallohu anhu dan bir necha hadis rivoyat qilgan. Undan o'g'li Xolid, Abdulmalik ibn Marvonlar rivoyat qilgan. Abu Zur'a Damashqi sahobalarning iziga kelgan oliy tabaqadagi tobeinlar kitobida u haqida zikr qiladi. Yazid rahimahulloh saxovatli, halim, fasohatli, shijoatli, podshohlik ishlarida fikri teran bo'lgan. Lekin u ba'zi paytlarda xato va nuqsonlardan, havoi nafsiga ergashishdan xoli bo'lmagan. Alloh bizdan va undan xatolarni af etsin. Yazidni haqoratlash, uning siyratini qoralash to'g'risida kelgan qissa va rivoyatlarning aksari Bani Umayya va ko'pchilik sahobalarga nisbatan gina adovatlari bo'lgan rofizalarning to'qima so'zlari, ba'zilari esa sahih bo'lmagan, isnodi zaif rivoyatlardir. Bulardan uning aroq ichishi, namozni tark qilishi va harom shahvatlarga berilgani haqidagi to'xmatlar. Uning bu narsalardan pok ekaniga Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib guvohlik bergan. Madinada qarshi chiquvchilar Yazidga to'xmat qilishganda, u kishi ularga qarata shunday degan: Men sizlar aytayotgan narsalarni u kishida ko'rmaganman. Uni namozni muhofaza qiluvchi, yaxshiliklarni ixtiyor qiluvchi, fiqh haqida so'raydigan, sunnatni lozim tutuvchi holda ko'rganman. Yazid roziyallohu anhu o'z zamonasida 3 fitna bilan balolangan. Rofiza va ulardan boshqa razg'oy hasadchilar bu fitnalardan uning obro'sini, qolaversa Bani Umayyaning obro'larini yerga urishda va ba'zi sahobalarni kamsitishda foydalanishgan. Bu fitnalar: 1. Husayn roziyallohu anhu ning unga qarshi chiqishi va o'ldirilishi. 2. Madina ahlini unga qarshi chiqib, bay'atni uzishi va Harra jangini sodir bo'lishi. 3. Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu ning unga qarshi chiqishi va Makkaning qamal qilinishi. Haqiqatni ochiqlab berish uchun Allohning izni bilan bu fitnalarni birma-bir qisqacha aytib o'tamiz. Husayn roziyallohu anhu ning unga qarshi chiqishi va o'ldirilishi. Muaviyaning o'g'li Yazid xalifalikka o'tirgan paytda Husayn ibn Ali roziyallohu anhu Madinada edi. Yazid Madinadagi valisi Valid ibn Utbaga bay'at bermay o'tirgan kishilardan bay'at olishi uchun maktub yozdi. Ular Husayn ibn Ali, Abdulloh ibn Umar va Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhumlar edi. Husayn ibn Ali roziyallohu anhu buni bilgan paytda Makkaga tomon yo'l oldi va u yerda o'rnashdi. Ana shu paytdan boshlab ba'zi odamlar unga jamlanisha boshladi. Ular sadoqatlarini bayon qilib, uni umidlarga ko'mib tashlashdi. Fitna ahli musulmonlarning orasida ixtiloflarni boshlanishidan xursand bo'lib,
undan saflarni bo'lib yuborishda foydalanib qolishi uchun reja tuza boshladilar. Kufa ahlining Husayn roziyallohu anhudan tutgan o'rni. Kufa ahlining fitnachilari Husayn ibn Ali roziyallohu anhuning Yazidga bay'at bermaganini va u Makkada turganini bilishgan paytda xursand bo'lishdi. Qandaydir umid uchqunlari nafslariga sizib kira boshladi. Ular unga Madinalik chog'ida go'yo adashgan kimsa yo'lchi yulduzga yoki xavfsiz sohilga talpingandek talpinar edilar. Ular unga ketma-ket maktublar yozishib, Makkadan kelib o'zlariga boshliq bo'lishlarini talab qilardilar va xalifalikka erishishi uchun unga qo'shilib Bani Umayyaga qarshi chiqishga tayyor ekanlarini e'lon qilardilar. Ularning nazarida Husayn roziyallohu anhu xalifalikka haqliroq va loyiqroq edi. Ular buning oqibatida kelib chiqadigan fitna va qon to'kilishini e'tiborga olmas edilar. Husayn roziyallohu anhu amakisining o'g'li Muslim ibn Uqaylni bu haqiqatni bilib, unga yo'l tayyorlab kelishi uchun Kufaga jo'natadi. Muslim Kufaga yetib bordi. Kufa ahli uni yaxshi kutib oldi. Uning atrofida 18 mingga yaqin odam yig'ildi. Ularning hammasi Husaynni qo'llab, unga yordam qilish va'dasini berishar edi. Ana shu paytda Muslim buning xabarini bildirib, Husaynga maktub yozdi. Husayn ularga borishga qaror qildi. Lekin Yazid Noman ibn Bashirni Kufa valiligidan bo'shatib, o'rniga Ubaydulloh ibn Zaydni tayin qilgan paytda Kufa ahli Muslimning atrofidan tezda tarqab ketdi. Zero Noman roziyallohu anhu muloyim, xushmuomala vali edi. Ubaydulloh ibn Zayd esa davlatni haybatini saqlab qolish, tinchlik va xotirjamlik o'rnatishda qattiqqo'l va shafqatsizlik bilan ajralib turardi. Bu qattiqqo'l shafqatsiz valining Muslim ibn Uqaylning yordamchilarini ta'qib qilishi o'z ta'sirini ko'rsatdi. U ularning boshliqlarini yo'q qilishga qodir bo'ldi. Qolganlari esa Muslimni tashlab ketishdi. Nihoyat u ham ushlanib, qatl qilindi. Husaynning Kufaga chiqishi. Husayn ibn Ali roziyallohu anhu Kufa ahlining chaqirig'iga javob qildi. Muslim ibn Uqaylning maktubi yetib kelgandan keyin u yerga borishga qasdi kuchaydi. Bu maktub u yerda holat torayishdan oldin yuborilgan bo'lib, unda Husaynga 18 ming kishi bay'at bergani, unga yordam berish va dushmanlarni tiyib qo'yishda mol va jonlarini qurbon qilishga tayyor ekanlari yozilgandi. Xolis nasihatchilar Husaynga nasihat qilib, Makkada qolishini qattiq iltimos qildilar. Iroq ahlining ilgari otasiga qilgan ishlarini eslatib, unga ham xiyonat qilishlari mumkinligini aytdilar. Buning ustiga uning bu ishi jamoatni bo'lish va fitnani alangalatish ekanini tushuntirdilar. Unga nasihat qilganlardan Ibn Umar, Ibn Abbos, Abu Said al-Khudriy, Abu Waqid al-Laysi, Jabir ibn Abdulloh va boshqalar bor edi. Alloh ularning hammasidan rozi bo'lsin. Lekin u Kufa ahlidan ko'plab kelgan maktublar bilan ta'sirlanib bo'lgandi va chiqishga qattiq turib oldi. Husayn roziyallohu anhu Kufa yo'liga chiqdi. U bilan birga oilasi, bolalari va ashoblardan bir qanchasi bo'lib, hammalari 80 kishi atrofida edi. Yo'lda unga Farazdaq degan taniqli shoir yo'liqdi. Undan odamlarning xabari haqida so'radi. U odamlarning qalblari sen bilan, qilichlari esa Bani Umayya bilan birga. Qazo osmondan tushadi. Alloh xohlagan narsani qiladi dedi. Lekin u o'z yo'lida davom etaverdi. Farazdaq unga ishora qilgan Iroq ahli va Bani Umayyadan kutilajak xatarni e'tiborga ham olmadi. Undan keyin Husayn roziyallohu anhu Kufadan qaytayotgan Bakir ibn Sa'laba degan kishiga yo'liqdi va undan Kufada holat o'zgarganini, Husaynni qo'llab-quvvatlovchilar uni qo'llashdan uzoqlashgani, Ubaydulloh ibn Zaydning quvvati va qattiqqo'lligi oldida uni yordamsiz qo'yishgani, Muslim ibn Uqayl o'ldirilganini bildi. Husayn uchun Kufada biron kuch ham, qo'llab-quvvatlovchi ham qolmagan edi. Shu payt Husaynga ba'zi ashoblari, "O'zingiz va oilangiz xususida Allohga qasam ichib aytamizki, kelgan yo'lingizga qayting. Siz uchun Kufada qo'llab-quvvatlovchi ham, yordamchi ham yo'q ekan" deyishdi.
lekin Muslim ibn Uqaylning birodarlari Allohga qasamki, biz o'ch olmagunimizcha yoki birodarimiz totgan narsani totmagunimizcha qaytmaymiz deb turib olishdi. Shunda Husayn ana ulardan keyin yashashda yaxshilik yo'q dedi va o'zi bilan birga bo'lgan ozgina jamoa bilan yo'lda davom etdi. Husaynning Karbaloga yetishi va o'ldirilishi. Husayn radhiyallohu anhu Kufa yaqinidagi Karbaloga keldi. Unga Ubaydulloh ibn Zayd tayyorlab qo'ygan Umar ibn Sa'd ibn Abi Vaqqos boshchiligidagi jangchilar ro'baro keldi. Bu yerda Husaynning 100 ga yaqin odami bilan 4 mingga yetadigan raqib askari orasini tenglashtirib bo'lmaydi. Buni ikki askar orasidagi urush deb nomlab ham bo'lmaydi. Husayn bilan Umar ibn Sa'd orasida so'zlashuv bo'lib o'tdi. Unda urush va jangni sodir bo'lmasligiga kafil bo'ladigan ajoyib taklif bo'ldi. Rivoyat qilinishicha, u Umarga mendan 3 narsaning birini ixtiyor qilinglar. Yo men kelgan joyimga qaytib ketaman, yo qo'limni Yazid ibn Muoviyaning qo'liga qo'yaman, u xohlaganini qiladi, yoki meni musulmonlarning chegaralaridan biron chegarasiga jo'natinglar, uni ahlidan biri bo'laman. Shodligida ham, qayg'ularida ham ularga sherikman dedi. Umar ibn Sa'd bu yaxshi natijadan xursand bo'lib, tezda choparidan Ibn Ziyodga maktub jo'natdi. U Husayn bilan urush qilishni yomon ko'rib turgan edi. Agar Ibn Ziyod uni o'ldirish bilan qo'rqitmaganda, Husaynga qarshi urushishga chiqmasdi ham. U askarlari bilan Ibn Ziyoddan javob kutib turishgan paytlarida hammalari Husaynning orqasida turib namoz o'qishdi. Ibn Ziyod maktubni o'qigach, bu amiriga nasihat qiluvchi, qavmiga shafqatli bo'lgan kishining maktubi. Ha, men buni qabul qildim dedi. Bu ularning niyatlarining yaxshiligi, fitna va nizoga rag'batlari yo'qligiga dalildir. Lekin Shamr ibn Ziljushin degan bir fitnachi kishi bu sog'lom fikrni o'zgartirib, Ibn Ziyodga "U sening yeringga va atrofingga tushib turibdi-yu, unda buni qabul qilasanmi? Allohga qasamki, agar qo'lingga qo'lini qo'ymasdan shahringdan chiqib ketsa, albatta u quvvat va azizlikka loyiqroq bo'ladi. Sen esa zaif va ojiz qolasan. Unga bu manzilni berma, zero bu zaiflikdandir. U ashoblari bilan sening hukmingga rozi bo'lsin. Agar jazosini bersang, sen o'shanga haqlisan. Agar kechirib yuborsang, bu o'zingning ishing dedi. Ibn Ziyod bu niyati buzuq kishining fikri bilan qanoatlanib, Umar ibn Sa'dga shu fikrni yozib yubordi. Bu Ibn Ziyod tomonidan qo'pol xato, zulm va tajovuz edi. Ibn Sa'd Ibn Ziyodning buyrug'ini bajarib, Husayndan hech qanday qayd va shartsiz taslim bo'lishini talab qildi va uning ishida Ibn Ziyod xohlagan hukmini qilishini bildirdi. Husayn radhiyallohu anhu buni o'ziga nisbatan xorlik va tubanlik deb bilgani uchun qabul qilishdan bosh tortdi. Bu yerda urush qilishdan boshqa chora qolmadi. Muharramning 10-chi Ashura kuni 61-chi hijriy sanada 4000 dan ziyod Iroq askari va 80 dan ziyod bo'lmagan Husayn radhiyallohu anhu yordamchilari orasida jang bo'lib o'tdi. Tarix Husayn radhiyallohu anhu askari ko'rsatgan jasoratlarni yozib qoldirdi. Zero ulardan Husaynni tark qilib qutulib ketishlari talab qilindi. Ular buni rad qilib, Husayn radhiyallohu anhu ni himoya qilgan holatda o'z jonlarini fido qilishdi. Ulardan har biri toqat yetganicha jang qilib, ortiga chekinmay oldinga intilgan holda birma-bir yiqilardi. Ular bu bilan Allohning oldida zimmasini oqlashdi. Hammasi halok bo'lib, Husayn radhiyallohu anhu ning bir o'zi qoldi. Shunda ham u kishi dushmaniga taslim bo'lmay, qilichini ko'tarib olib, jasur suvorilar kabi jang qildi. Nihoyat hamma tomondan o'rab olgan askardan ketma-ket unga yetgan zarbalar oldida yiqildi. Ibn Ziyodning askaridan 87 kishi o'ldirildi. Husayn radhiyallohu anhu vafot etgan paytda 57 yoshda edi. Uning yordamchilaridan faqat 5 kishi najot topdi. Ular Husaynning o'g'li Ali Zaynul Obidin, u kasalligi tufayli urushga chiqmagan edi. Ammasi Zaynab binti Ali, kichik ukasi Umar, singlisi Fatima va Sakinalar. Umar ibn Sa'd Husayn va ashoblarini boshini Ibn Ziyodga jo'natdi. Keyin u Husaynning farzandlari bilan Kufaga ketdi. Ibn Ziyod ularni hurmatlab, ularga muruvvat ko'rsatdi va hamdardlik bildirdi. So'ng ularni Shomga jo'natdi. Yazid ularni ko'rgan paytda ko'zlari yoshlanib, "Men sizlarning to'atingizdan Husaynning o'limisiz ham rozi edim.
ibn Sumayya, ya'ni ibn Ziyodni Alloh la'natlasin. Allohga qasamki, agar men uning o'rnida bo'lganimda uni afv etardim. Alloh Husaynni rahmat qilsin dedi. So'ng ayollarini o'zining hovlisiga kirishga buyurdi va bolalarini oilasiga kiritdi. Bani Umayyaning ayollari Husayn roziyallohu anhuga 3 kun ta'ziya bildirib, uning ahliga hamdard bo'lishdi. Keyin Yazid hammasiga muruvvat ko'rsatib, ularga sovg'a salomlar berdi va ularni Madinaga jo'natdi. Shubhasizki, Husayn ibn Ali roziyallohu anhumoning Karbalodagi o'limi Umaviy davlatini larzaga solib, ularning saltanatiga xavf tug'dirgan katta voqea bo'ldi. Rofiza va ulardan boshqa qalblarda islomga gina adovati bor g'arazgo'ylar bu voqeani fitnani qo'zg'ashga bahona qilib oldilar. Bu qatl voqeasi rofizalarning qalbiga shunday singib ketdiki, hatto Husayn roziyallohu anhu moning o'limi ularning nazdida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yo'qotish, Umar, Usmon va Ali roziyallohu anhumlarning o'limi musibatidan ham kattaroq bo'lib qoldi. Har yili bu musibat uchun yig'lash marosimlari o'tkazib, xunuk ishlar qilishadi. Sahobalarni so'kib haqoratlashadi. Bani Umayyaga nisbatan fahsh, buzuq so'zlarni aytishadi. Tepa sochni tikka qiladigan turli yolg'on va uydirmalarni rivoyat qilishadi. Ular nafaqat islomiy Umaviy davlatiga qarshi, balki butun ummatga imkoniyat topishgan har bir zamonda fitna manbayiga aylanishdi. Hamda dushmanlari oldida zaif bo'lib qolishiga asosiy omillardan bo'lib qolishdi. Tarix va sunnatni buzib, ularni yolg'on bo'xtonlarga to'ndirishdi. Alloh musulmonlarga ularning yomonligidan o'zi xohlaganidek kifoya qilsin. Albatta, u eshitguvchi va ijobat qiluvchidir. Ahli Madinaning fitnasi va bay'atning uzishlari. Madina ahli hokim Umaviy davlatiga qarshi ko'targan qo'zg'olon Harra jangi sodir bo'lishiga sabab bo'ldi. Bu hijriy 63-yilda bo'ldi. Voqea quyidagicha tus oldi. Yazid tomonidan qo'yilgan vali Usmon ibn Muhammad ibn Abi Sufyon qalblarini ulfatlab, xalifa bilan oralarda do'stlik ruhini quvvatlash maqsadida Madinaning kattalaridan bir nechtasini elchi qilib Yazid ibn Muaviyaga yubordi. Ular Damashqqa yetib kelishgach, xalifa yaxshi mehmon qilib, hurmatlarini o'ta joyiga qo'yib jo'natdi. Shunga qaramay ular Madinaga qaytgach, unga adovat qilishib, haqoratni tilga olishdi. Uning bay'atini buzganini oshkora e'lon qilishdi. Odamlar ularga ergashishdi. Ular o'zlariga Abdulloh ibn Xanzala al-Ansoriyni boshliq qilib saylashdi. Ehtimol bunday qilishlariga sabab ularga u haqida yetib kelgan xabarlar bo'lsa ajab emas. Biroq ular haqiqatni tekshirib ko'rishmasdan shoshqaloqlik qilishdi. Ali ibn Husayn, Abdulloh ibn Umar va Muhammad ibn Hanafiyalar odamlardan chetlanishib, Yaziddan bay'atni uzishmadi. Yazid buni bilgach, Nu'man ibn Bashir al-Ansoriy roziyallohu anhuni qavmiga nasihat qilish uchun yubordi. U Madinaga kelib, ularni itoatni lozim tutishga buyurdi va Shom ahliga sizlarning kuchinglar yetmaydi dedi. Uning nasihati foyda bermagandan keyin ularni tark qilib ketdi. Ularga shuningdek Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu nasihat qilib, nojoiz suratda bay'atni uzish va xalifaga qarshi chiqishlarini ularga inkor qildi va bu islom qoidalariga ochiq xilof ekanini uqtirdi. So'ng ularni tark qilib, ahli oilasi bilan Madinadan chiqib ketdi. Ana shu paytda qarshi chiquvchilar Madinadagi Bani Umayyadan bo'lgan kishilarni Marvonning hovlisida qamal qilishdi. Ular Yazidga yordam so'rab maktub yozishdi. Ularning maktublari yetib kelganda Yazid bir shoirning aytgan so'zini keltirdi. Ular tabiatim bo'lmish halimlikni o'zgartirib yubordilar. Yumshoqlikni qavmim uchun qo'pollikka o'zgartirdim. Keyin Yazid Madinadagi qo'zg'olonchilarga odob berib qo'yish uchun Muslim ibn Uqba boshchiligida katta kuch yubordi. Bu qo'shin jangda g'olib keldi. Bu jangda Madina ahlidan ko'pchilik, jumladan sahobalar va ularning bolalari ham halok bo'ldi. Bu qilgan vahshiyligi uchun ba'zi salaflar uni Musrif ibn Uqba deb ham nomlashgan, ya'ni isrof qiluvchi ibn Uqba. Rofizalar to'qigan uydirmalar va bo'rttirmalari sahih emasdir. Ularning 1000 ta ayol zinodan homilador bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlari ularning otlari uchun otxona bo'ldi degan gaplari yolg'ondir. Bundan boshqa tarix kitoblarida keltirishgan uydirmalari ham bor.
Masalan, Yazidning Muslimni jo'nata turib qilgan vasiyatiga ko'ra Madinani 3 kun halol qilinib, uni talon-taroj qilinishi tarixchi Abu Mahnaf Lut ibn Yahyo qilgan rivoyatdir. U haqida Imom Zahabiy nosoz tarixchi, ishonchsiz, zaif bo'lish bilan birga shiyalikda ayblangan degan. Ibn Adi bo'lsa, u shiya, shiyalarning xabarlari sohibi degan. Makkaning qamal qilinishi. Muslim ibn Uqba Madina fitnasini bostirib, uning ahlini xorlashdan forig' bo'lgach, Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhuni yo'q qilishni xohlab, Makkaga qarab yurish qildi. Lekin u 64-hijriy yil Muharram oyining oxirida yo'lda halok bo'ldi. Qo'shinga Husayn ibn Numayr boshliq bo'ldi va Makkaga qarab yurdi. Odamlar ibn Zubayrga xalifalik bilan bay'at bergan edilar. Hijoz ahlining qolganlari va Madinadan qochganlar uni qo'llab-quvvatlab askariga qo'shilishgan edi. Umaviylar bilan ibn Zubayr o'rtasida urushlar boshlanib ketdi. Urush safar oyi ichida davom etdi. Ibn Zubayr yordamchilari chekina boshladi. Ukasi Munzir o'ldirildi. Umaviylar qo'shini Abu Qubays tog'ining tepasida turib, ularga palohmondan otishdi. Ibn Zubayr va uning sheriklariga holat nihoyatda tor bo'lib ketdi. Lekin Alloh ularni bu tanglikdan Yazid ibn Muoviyaning o'limi bilan xalos qilishni xohladi. Vaziyatlar o'zgarib, ikkala tomon o'rtasida urush to'xtadi. Rofizalarning Yazid askarlari Ka'bani yondirib yuborishgan degan gaplari to'g'ri emas. Balki yonib turgan o'tning uchquni uchib borib, uni yondirib yuborgan edi. Yazidning vafoti 64-hijriy sananing Robiyul Avval oyida bo'ldi. U 38 yoshlarda edi. Alloh uni rahmat qilsin, bizning va uning gunohlarini afv etsin.